Mana san navbating ekan, to'ldirasanmi? Zebo to'ldirdimi? Ha. Unda to'ldiraman. Sevganingiz bormi? Yettinchi savol ekan. E, javob yozmaganmi? Assalomu alaykum, mumkinmi? Assalomu alaykum. San har doim mana shunaqa kech kelasan, bilasanmi? Yo'q, qilib qo'yib bo'ldim endi. Xohlasang kir, xohlasang chiqib ket. Xo'p. E, to'xta. Ustoz дежурный gapi-ku. Ustoz, biz maktabga davomat uchun emas, bilim olgani kelamiz. Maylimi, kirib darsni eshitib o'tirsak? Ha, iltimos endi. Bu ham sanlarni дежурный gaping-ku. O'tir. Zebo, sanga anchadan beri bitta gapni aytaman deyman, aytolmayman-da. Nima gap? Nima desam ekan? Gapir. Maktabning oxirgi blogi sizlarga свидание qiladigan joy bo'lib qoldimi? Nima qilyapsan ikkalang? Guji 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 qilib yotsan? Ha? Darsing yo'qmi sen ikkalangda? Bor, bor. Po'q yeb o'tirsanman bu yoqda bo'lmasam. Kir, qolma, darsingga kir. A, ketyapmiz-ku mana, просто tushib ketyaptiravering, maylimi, ustoz? O'tir. Звонок sizlar uchun emas, o'qituvchi uchun. Birinchi men chiqaman, keyin sizlar chiqasiz. Beg'ubor meni maktabim. Ha. Tez tez gapir. Ey, tezlash, sani hamma kutib o'tiribdi. Hozir anaqa Hozir tezlash, e. Xo'p. Hurmatli bitiruvchi o'quvchilarimiz, sizlarni shunday qattiq yaxshi ko'ramiz. Gidiklik paytlaringdan sizlarga qattiq mehrimiz tushgan. 11 yil mobaynida sizlarni o'qitgan bo'lsak, hech qaysi birlaringizni ketishlaringizni umuman xohlamaymiz. Bilib qolding ikkalang. Nimani ko'rsatyapsan bir-biringga? Bu yoqda bitirib, yaxshi-yaxshi o'qishlarga kirishlaringni tilaymiz. Hammang o'z yo'llarini topib ketinglar. Siz ham bir bala deng. Endi men nima ham deyman? Kutubxonada hech kim qarzi qolmagan, ha, aniq, ha? Zebo. Xullas, hozir gapirmasam, keyin kech bo'lishi mumkin. Nimani? Nima desam ekan? Gapir. Ha, matematika kitobim sanda ketib qolmaganmi? E, o'lay, to'g'rimiz. Baribir aytolmadim, ha. Xayr, maktabim, assalom, yangi hayot, qad orzu maqsadim, yo'lga otlan narsa yo'q, lekin tugamaydi. Maktab tugamaydi.